Assalomu alaykum, hurmatli Chorrahouse House kanali obunachilari va kanalimiz mehmonlari, YouTube kuzatuvchilari. Biz Jizzax viloyati Zomin tumanida sotiladigan semental, bo'g'oz, ona bola sigirlarimiz bor. Ularning video obzorini sizlarga qo'ldan kelguncha yoritib berishga harakat qilamiz. Yoqsa like ayam sizlar do'stlar. Kanalimizga mehmon bo'lganlar, podpisatsiya tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Xo'p, mana hurmatli do'stlar, sigirlarimiz birma-bir tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Avstriyski 2-3 qoringa bo'g'oz sigirlarimiz bor. Mana mana shu molimiz 2 qoringa 8 oylik bo'g'oz. Sementallarimiz hammasi 7,5 oylikdan shu mana 7 oygacha bor. Mana hurmatli obunachilar, mana shu molimiz xudo xolasa 1 hafta 10 kunligi bor. Mana yelon qo'zoq bo'lgan. Mana shu mollarimiz sotiladi. Bularni yedishda sog'lig'i, yurish-turishiga 100% kafolat beramiz. Bitta ichida mana shu semental molimiz 3-chi qoringa bo'g'oz. Mana hurmatli obunachilar. Zo'ridan bo'lsin deganlarga novot rangidan, sutga polvonidan mana shu mollarimiz sotiladi. Ona bola sigirimiz bor, uni ham hozir video davomida ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bilan narx-navosiga keladigan bo'lsak, 26,5 milliondan 30 milliongacha so'rayapmiz, hammasini kami bor. Kelishtirib beramiz. Qiziqqan ko'kalamiz bo'lsa, 99lik kodi bilan 773 57 55 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Kelib bemalol yedi, ichdi, sog'lig'i, yurish-turishini tekshirib, sinab ko'rib olaverasizlar. Baqa qayda? Mana hurmatli do'stlar, bir dona 1-chi qoringa 8 oylik bo'g'oz gibrid molimiz ham bor. 8 oylik bo'g'oz. Mana hurmatli obunachilar, ancha yelon qo'zoq qoldi. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'tamiz. Jizzax viloyati Zomin tumanida. Telefon nomerasi 99lik kodi bilan 773 57 55. Mana hurmatli obunachilar, 2-3 qorin sementallarimiz. Bitta 3 qorin bor. Mana shunamiz, bitta 3 qorin.